Uzoq qiziqtirayotgan savol bo'lsa, bemalol berishlaringiz mumkin. Yo'q, savol bor. Qanaqa shunaqa Nima savol beradi? Beramiz. Faqat hisobiga tushgan odam bo'lishi kerak. Kimda nima savol bor? Nechi foizdan bo'ladi? Tak, ikki xil yo'nalish bo'yicha kreditimiz bor. Mahallaga beriladigan birinchisi 23%, ikkinchisi 25%. Birinchisi 17 milliongacha, ikkinchisi 50 milliongacha. 50 milliongacha shaxs kapitali bilan beriladi. 17 milliongacha sug'urta kapitali bilan beriladi. Faqat mahalla kafilligi bilan beriladi. Mahallaniki u o'zi отдельно, Botir aka. Bu 17%ligi 18%lik Botir aka krediti. Bizaniki prava plastikka tushadigan kredit. O'zingiz bankka borasiz, plastikka tushgan 17 million, 50 million. Tushundim.